Farg'onada eridan jabr zulm ko'rib kelgan ayol o'zini uyining 3-chi qavatidan tashlab qutulmoqchi bo'ldi. Fuqaro M.Sh. fuqaro A.A. bilan shariy nikoh asosida ikkinchi xotin bo'lib yashab kelgan. Ma'lum bo'lishicha, ularning munosabatlari davomida ayol doimiy ravishda eri tomonidan kaltaklanib, g'ayritabiiy usulda zo'ravonlik ishlatilib, o'ldirish bilan qo'rqitilib, g'ayriqonuniy ravishda ozodlikdan cheklab kelingan. Navbatdagi zo'ravonlikdan qo'rquv oqibatida homilador bo'lgan ayol uyining 3-chi qavatidan o'zini tashlagan. Oqibatda ayolga tez yordam ko'rsatilib, kasalxonaga olib ketilgan. Vaziyat huquq-tartibot organlari tomonidan nazoratga olinib, fuqaro AA ga nisbatan esa jinoiy ish qo'zg'atilgan. Ayni damda ayol O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi himoyasiga olingan. Erkak ustidan tergov tadbirlari nihoyasiga yetgan va ish sudga oshirilgan, deb xabar bermoqda qo'mita matbuot xizmati.